Farg'ona viloyati Jo'yda tumani mana. 16 yillar qatoriga o'tdik. 2025 yil 30 noyabr. Rossiya zot. Bular necha oylikdan bular? Bir yoshmi? Bir 3-4 oy boqib turib, ha? Shu 1-2 oy boqsa, xudo Ha, xohlasa, qo'yib yuboraveradi boshlarga. Yeb-ichanlari qanaqa? Bemajolat to'ydirilsa bo'ldi mana. Ko'rargan berib yuboraverasiz, ha? Ha, bir hafta ko'rib olsangiz hisob. Yaxshi. Savdo qilyaptimi buni? Necha pul qilyapti savdosini? Uchalasini bir joyga 21 dan savdo qilyapti. 21 dan savdo qilyapti, bermayapsizlar hozir, ha? 25 dan narx aytyapti. Ha, hozir yana kelishib qolsa, xayr bo'lsa sotib yuborasizlar. Yaxshi, zo'r. Nomer qo'yamizmi? 97lik. 97lik 555 555 83 75. 83 75, ha, bozoringiz bersin. 28 qaysisini 28 qildi do'stim buni? Ha, qilyapsizlar, ha? Ha, yaxshi. Bir yashardan o'tgan bular, ha? Chorni piyostro zotlari, ya bo'ylari 1.30 chiqadi. Yeb-ichanlari zo'rmi? Behijolat, ha? Ko'rarga beraverasizmi? Yaxshi. Hovli qayerda, Cho'nbosh? Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Nomer qo'yamizmi? Aytavering. 91lik 483 93 93 o'sha. Bozoringiz bersa sotilib ketsin. Boqishga tayyor hammasi xunoja. Nech bosh olib chiqdingiz bugun? Sanagan. Ha, sanaganingiz yo'q, barakasini bersin. Nech puldan savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti. Nech puldan deyapsiz? 22dan Ha, 17dan 22 dan. 17 dan 22 dan. Kattalari 22, kichkinalari 17 dan, ha? Ha, yaxshi. Podsoslarim bor ekan, podsosdan o'tgan nimalarim bor ekan. Ham yo'q. Yeb-ichanlari zo'r, ha? Nomer qo'yib qo'yaveramiz. Mana bu jiyan qo'yapti nomerni. Ana, молодец mana. Ayting nomerni. 90lik. 90lik 507 0391. 507 0391, ha? Bozorlaringni bersin hamisha mana. Bu olindimi kim bu? Shunda berib turibdi. Ha, olingan bo'lishi kerak. Ulardagi 19dan 27gacha kam. Ha, kattalari 19 dan, kichkinalari 27 ga diyor, ha? Yo'q, kichkinalari 19da, kattalari 27. Ha, kattalari 27 dan, kichkinalari 19. 19 dan. Bozoringizni bersin mana. Shalxalari zo'r mana. Kelishgan. Xotin, xotin, tez, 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 tez. Yashanglar mana. Nasha qilib sotib ber. Zo'r. Hammasi cho'rni piyostira mana. Simetar bu ham sizdanmi? Yaxshi. Nomerni aytib qo'yamiz endi do'stlar. 90lik. 90lik 582 582 59 56. 59 56 o'sha mashhur xunojini olib keladiganlar mana yo'lida qilib insofli insonlar mana bozorini bersin. Mana gibrid xunojimiz chiqqan mana. Yebichalar qanaqa hoji aka buni? Hamma yo'q joyida. Jaydami ko'rargan berib qo'yaverasiz, ha? Yaxshi, zo'r. Nechi pul deyapsiz kichkinani? Kichkina 15 kami bor deyapti. 18 kami. Kattalichi? Buni 21 kami bor. 21 kami savdo qildimi gibridni? 18 18 qildi, bermayapsiz, ha? Yaxshi, zo'r. Nomerni aytib qo'yamiz. 88. 88lik Nechi? 667 55 20. 667 55 20 bozoringizni bersin. Ana bolalar mana. Bo'liydan bola boshidan ma'lum dediyu mana. Nomerni aytib qo'ying. 90 582 582 59 59 56. Yaxshi. Bugunga nechi bosh endi do'st? Nechi bosh? Savdo qildim buni. 33 million qilishyapti. Nechtasini? Mana shu ikkovini. Ikkovini ham 33. Şuradan sağsın. Ikkitasi Ha, to'rilasi ko'rib. Nechi pulga bordik-ku? 33 million qilishyapti. 33 mingga bermayapsiz, ha? Yeb-ichanlari zo'rmi? Mana qondini qarang. Saqchi bilan turibdi deng. Nechi nomerlar? Shu 94lik 94lik 951 951 93 nomer bozoringizni bersin. Juda zo'r. Qaysi kanal? Vodiy Chorva kanali. Nechi pul deyapsiz buni, Jasurbek? 20 million kam bor ekan, a? Yeb ichash qanaqa? Yaxshimi yeb ichadilar? Zo'rmi? Fermani moli, a? Ishonarli mol. Bu necha oylik bu? Ha, 9-ga o'tdi deng. Ha. Rossiyskiy bilan rossiyskiy galishni chachishgan. Yaxshi. Nomer aytib qo'yasiz, hoji? 91lik 740 75 75. 65 75 bozoringizni bersin, sotilib ketsin. Qochishga tayyor mana. Rossiyskiy Golstein munojillarimiz mana. Yeb ichanlari qanaqa? Yaxshimi? Bu necha oylik bular? Yo'q, yoshi bular, mollarni yoshi. Yoshi yetib qoldimi? Bir 2 oy, 3 oy vaqt turib, ha? Novvosga qo'yaveradi mana. Nechi pul deyapsiz? 50 million kami bor, ha? Savdo qildimi? 40 million qildi, ha? Ko'rargan beraverasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 511 94 00 bozorini bersin, sotilib bersin. Nechi pulga sotilibdi? 23 million 400 ga sotilibdi mana shu mollar. Katta gigant mana qochma xonojinlar bor mana. Nechi pul deyapsiz narxini? 60 deyapsizmi? Savdo bo'ldimi? Nechi pul savdo bo'ldi, do'st? Ha, narigisini 28 milliondan qilyapti ekan, ha? Bermayapsizmi? Nomer qo'yamizmi? Sotilib ketadi, ha? Bozoringizni bersin. Yo'q, sizda bor xolos. Yaxshi, zo'r. Bu qochmaga tayyor ekan, ha bu? 28 qilibdi mana. Berishmayapti. 28. Bo'g'ozmi bu? Qochma, ha? Qochishga tayyor mana bu aloqalar. Gibridmi bu? Gibrid mana. Nima varianti? Qaysi kanal? Vodiy Chorva kanali. Vodiy Chorva. Obuna bo'lib qo'yasizlarda. Nechi pul deyapsiz? 20 kamri. Savdo qildimi? 17 qildi bermadingiz, ha? Nomer aytib qo'yamizmi? Ha, sotilib ketsin inshaalloh. Aytib qo'yavering, aytib qo'yavering nomer. Ha?